Bugün kunda turli xil videolar tarqaladi. İki insan oturup alıp sohbet kuradı, başka bir insanlarını muhakeme kılıp oturadı. Biri başka bir insanını, ya ki özge bir düşmendek korgan bir insanını, onun kemçiliklerini, onun ayıplarını aşkar yetişebilen band bulup, özünü goya ki aklap oturadı. Yani men farişte ben, hani o insan menge bunday kıldı, o insan menge bunday kıldı deyip, muhakeme kılıp başlıcı bilen iki insan özra bana şu narsalar hakkında sohbetleşip oturuşadı. Vaktini bunday otkızıştan Allah'ın özü saklasın. Mana şu iki insanın özara gıybetini, fisku fücurunu üçüncü ya dörtüncü insanlar tamaşa kılıp oturadı. Üçte dörtte bolsa ham mayliydi. Afsus ki bütün bir katta auditoriya tamaşa kıladı. Minglab, hatta ki yüz minglagan insan mana şu iki insan özara oturup gıybet kılıp oturuşunu eşitip tinglab oturadı. Mazkur gıybetten ibaret bolgan efir bir saat devam etse, qolgan yüz ming auditoriya bir saat mana şu gıybetini eşitip tinglab oturadı. Siz hiç o'zingizga savol berganmisiz? Mana shu g'ibatni tinglash jarayonida siz ham o'sha g'ibatga sherik bo'lib qolayotganingizni, sizga ham gunoh yozilayotganini siz o'ylab ko'rganmisiz? Mana shunday efirlar bo'lsa, tezlikda uni o'chiring. Undan ko'ra foydali bo'lgan suhbatlar bor. Iymoningizni ziyoda qiladigan, islomga targ'ib qiladigan yoki bir odob axloqqa, insonni yaxshilikka, o'zini ham aqliy, ham ruhiy rivojlantirishga xizmat qiladigan suhbatlar bor. Alhamdulillah, yo'q emas. Allohga shukrki, shunday insonlar bor. Yaxshi narsalar haqida suhbatlashishadi. Insonni bir shaxsiy hayotini rivojlantirishga sabab bo'ladigan bir suhbatlar qilishadi. Ham dinini, ham dunyosini rivojlantirishga sabab bo'ladigan suhbatlar qilishadi. Mana shunday suhbatlarni soatlab tinglasangiz ham hech qachon vaqtingizga keyin achinmaysiz. Chunki siz bu suhbatdan nimadir o'zingizga olasiz. Ammo soatlab faqat g'ibatdan iborat bo'lgan efirlarni ko'rish bilan siz vaqtingizni yo'qotasiz. Gunohga botasiz. Va iymoningiz yanada zaiflashib, yanada qalbingiz o'lib boraveradi. Siz mana shunday g'ibatlarni eshitishga xaris bo'lib qolasiz. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarni varaqlab boshqa g'ibatlarni qidirishni boshlaysiz. Boshqa mana shu g'ibatdan iborat bo'lgan efirlarni qidirishni boshlaysiz. Va natijada sizning shaxsiy hayotingiz ortda qolib ketaveradi. Shaxsiy hayotingiz rivojlanmay, qaytanga orqaga qarab ketaveradi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Azizlar, bugun sizlar bilan shaytonning bizni yo'ldan ozdiradigan yana bir muhim yo'llardan biri eshitish, ya'ni quloqdan keladigan gunohlar haqida gaplashamiz. Shaytonning bir muhim yo'li quloqdir. Quloq orqali u juda ko'p yomon narsalarni qalbga soladi va qalb dunyosini barbod qiladi. Masalan, fisq-u fujur va gunohlarga chorlovchi qo'shiqlar eshitish, g'iybat va chaqimchilik eshitish. Shuningdek, harom va nopok narsalarni eshitish ila inson qalbi xarob bo'ladi va sekin-sekin barbod bo'ladi. Shuningdek, quloq bilan g'iybat eshitamiz yoki birovning ustidan mazah qilishayotganini eshitamiz. Shu orqali inson qalbida yomonliklar paydo bo'ladi va u sababli inson qalbi nopok bo'ladi. Shayton esa maqsadiga erishadi. Gunohga chorlovchi qo'shiqlar eshitish. Bugungi kunda juda ham avj olgan turli xil qo'shiqlar bor. Ularning ichida sevgi, muhabbat haqida yoki fahshga chorlovchi, insonning hissiyotini jumbushga keltiradigan qo'shiqlar bor. Bunday qo'shiqlar qalbni o'ldirib boradi. Chunki inson qalbi juda ham nozik. Unda iymon bo'lishi kerak. Iymonni kuchaytiradigan narsalar esa albatta Qur'oni Karim yoki yaxshilikka chorlovchi, insonlarni yaxshi narsalarga undovchi kuy-qo'shiqlar. Avvalo Qur'on eshitishga odatlanaylik. Yo'lda mashinada ketyapmizmi yoki bo'sh vaqtimizda Qur'on eshitaylik. Yoki ota-onaga yaxshilik qilish, do'st birodarlarga yaxshilik qilish yoki boshqa insonni tafakkurga chorlaydigan, insonni iymonini yanada ziyoda qilishga xizmat qiladigan qo'shiqlar bor. Mana shunday qo'shiqlar eshitish kerak. Agar turli tuman sevgi muhabbat haqida yoki fahsh, agar inson faqat mana shunday qo'shiqlarni eshitishga bog'lanib qolsa, uning qalbida hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Uning qalbi qaytanga tubanlashib boraveradi. Ya'ni uning qalbi o'lib borar ekan.
Yıllar davomida kuy qo'shiqlarni eshitamiz. Televizionada ham qo'shiqlar, radioda ham qo'shiqlar, internetda ham. Lekin hech o'zingizga savol berganmisiz azizlar? Yıllar davomida eshitgan qo'shig'ingizdan biror bir hayotingiz uchun foydali bir narsa olganmisiz? Hayotingiz uchun manfaatli bir narsaga erishganmisiz? O'zingizga o'zingiz savol bering. Faqat va faqat vaqtingiz ketgani qolgan xolos. Boshqa narsa emas. Faqat bunday qo'shiqlar vaqtingizni oladi. To'g'ri, ana shu daqiqalarni o'zida qandaydir qalbingizda bir lazzatni his qilganday bo'lasiz yoki bir xotirjamlikni his qilganday bo'lasiz. Lekin siz bu qo'shiqni eshitib bo'lganingizdan keyin yana o'sha avvalgi hayotingizga qaytasiz. Yana o'sha eski muammolar, eski tashvishlar sizni tark etmaydi. Qo'shiq bilan siz bu narsalarni yo'qota olmaysiz. Siz go'yoki vaqtinchalik bir narsalarni esingizdan chiqarganday bo'lasiz, ammo bu uzoqqa cho'zilmaydi-ku. Shu narsani o'zingizga o'zingiz savol bering. Shuning uchun qo'shiqlarga mukkasidan ketish yaxshi emas. Yaxshisi odob-axloqqa chaqiradigan qo'shiqlar, kuylar eshiting. Qur'on o'qimagan taqdiringizda ham hech bo'lmasa Qur'on eshitishning o'zida ham katta savob bor ekan. Je bo'lmasa insonni yaxshilikka, yaxshi narsalarga chorlovchi kuy qo'shiqlar eshiting. Ammo sevgi, muhabbat yoki fahsh yoki turli xil buzuq narsalarga chorlovchi qo'shiqlardan o'zingizni tiysangiz maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Keyingisi g'ibat va chaqimchilik kabi narsalarni tinglash. Bugungi kunda eng avj olgan muammolardan biri. Albatta 4-5 inson bir joyda o'tirib qolsa nima haqida gaplashadi? Bugungi kunda aksariyatimiz g'ibat qilamiz. Kimnidir g'ibat qilamiz, nimadandir norozi bo'lamiz. Kimnidir qilayotgan ishlarini muhokama qilamiz. Vaholanki biz o'zimizga nazar soladigan bo'lsak, o'zimizning ahvolimiz bir holatda bo'ladi. O'zimizning hayotimizda bir qancha kamchiliklar bo'ladi. Kundalik rejamizda bir qancha kamchiliklarga yo'l qo'yamiz. Bir qancha gunohlarga yo'l qo'yamiz. Lekin biz boshqalarning gunohini muhokama qilib kunimizni o'tkazamiz. G'ibatdan imkon qadar chetlanishimiz kerak. Bu eng yomon gunohlardan. G'ibat boshqa bir insonning go'shtini yeyish bilan barobardir. Bunday narsalardan albatta o'zimizni tiyishimiz kerak. Agar biz davralarda o'tirib qolsak, bir inson boshqa bir insonni g'ibat qilayotgan bolsa, imkon bo'lsa, ey birodar, mavzuni o'zgartiring deb, mavzuni o'zgartirishga harakat qilaylik. Bo'lmasa bu davradan chiqib ketaylik. Biz g'ibatni tinglash bilan ham g'ibatga sherik bo'lib qolar ekanmiz. Shuning uchun g'ibat qilishdan imkon qadar tiyilishimiz kerak. Ko'proq o'zimizni g'ibat qilaylik, o'zimizni o'zimiz g'ibat qilaylik. Sen bugun nima qilding? Bugun nima ishlar qilib qo'yding? Yoki namozingni nega kech o'qiding yoki nega qazo qilding? O'zimizni o'zimiz g'ibat qilishni o'rgansak, o'zimizni kamchiliklarimizni to'g'rilab boramiz. O'zimizni o'zimiz nazorat qilib, malomat qilib boraylik. Kunimiz o'tgandan keyin tunda o'zimizni sarhisob qilaylik. Bugun qanday yaxshi amal qildik-u, qanday yomon amal qildik? Agar yomon amallarimiz ko'payib ketayotgan bo'lsa, uni keyingi kuni kamaytirishga harakat qilaylik. Yaxshi amallarimizni ko'paytirishga harakat qilaylik. Mana shunda biz boshqalarni g'ibat qilishga vaqtimiz qolmaydi. Mu'min musulmon insonning boshqa birovlarni g'ibat qilishga hech qanday vaqti bo'lishi kerak emas. Chunki u o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. O'zini o'zi rivojlantirish payida bo'lish kerak. Rivojlantirish deganda qanday yo'sinda? Ya'ni iymonimizni ziyoda qilishga, Alloh taologa ko'proq bog'lanishga harakat qilishimiz kerak. Boshqalarni muhokama qilib, g'ibat qilib yoki fisqu fujur yoki yolg'onchi narsalarni tinglab bu albatta yaxshi emas. Bugungi kunda yana bir g'ibatning zamonaviy ko'rinishlari avj olgan. Ulardan biri ijtimoiy tarmoqlar. Ijtimoiy tarmoqlarda turli xil izohlarda boshqa birovlarni muhokama qilish ham g'ibatning ayni ko'rinishidir. Bu narsaga e'tibor beraylik. Agar biz yozadigan bo'lsak, bu g'ibatga kirmaydi deb o'ylamang. Albatta bu ham g'ibat. Ijtimoiy tarmoqlarda birovlarni muhokama qilmang. Unga vaqtingiz bo'lmasin. Ijtimoiy tarmoqdan to'g'ri foydalaning. Ijtimoiy tarmoqdan o'zingiz uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni tinglang, ma'lumotlarni o'qish bilan band bo'ling yoki o'zingizga qiziqtirgan foydali bo'lgan savollar bering. Mana shu savollarga javoblar oling. Mana bu foydali narsa bo'ladi.
lekin o'zgalarni muhokama qilish yoki boshqa birovlarning g'ibat qilib o'tirgan turli xil efirlarni tomosha qilib o'tirish bu ham g'ibatga ayni sherikchilikdir. Bugungi kunda turli xil videolar tarqaladi. İki insan oturup alıp sohbet kuradı, başka bir insanlarını muhakeme kılıp oturadı. Biri başka bir insanını, ya ki özge bir düşman dek korgan bir insanını, onun kemçiliklerini, onun ayıplarını aşkar yetişbilen band bulup, özünü goya ki aklap oturadı. Yani men farişte ben, ana o insan menge bunday kıldı, o insan menge bunday kıldı deyip, muhakeme kılıp başlıkçı bilen iki insan özara bana şu narsalar hakkında sohbetleşip oturuşadı. Vaktini bunday otkızıştan Allah'ın özü saklasın. Mana shu ikki insonning o'zaro g'ibatini, fisqu fujurini 3-chi yo 4-chi insonlar tomosha qilib o'tiradi. 3-ta 4-ta bo'lsa ham mayli edi. Afsuski, butun bir katta auditoriya tomosha qiladi. Minglab, hattoki 100 minglagan inson mana shu ikki inson o'zaro o'tirib g'ibat qilib o'tirishini eshitib, tinglab o'tiradi. Mazkur g'ibatdan iborat bo'lgan efir 1 soat davom etsa, qolgan 100 ming auditoriya 1 soat ana shu g'ibatni eshitib, tinglab o'tiradi. Siz hiç o'zingizga savol berganmisiz? Mana shu g'ibatni tinglash jarayonida siz ham o'sha g'ibatga sherik bo'lib qolayotganingizni, sizga ham gunoh yozilayotganini siz o'ylab ko'rganmisiz? Mana shunday efirlar bo'lsa tezlikda uni o'chiring. Undan ko'ra foydali bo'lgan suhbatlar bor. Iymoningizni ziyoda qiladigan, islomga targ'ib qiladigan yoki bir odob axloqqa, insonni yaxshilikka, o'zini ham aqli, ham ruhiy rivojlantirishga xizmat qiladigan suhbatlar bor. Alhamdulillah, yo'q emas. Allohga shukrki, shunday insonlar bor. Yaxshi narsalar haqida suhbatlashishadi. Insonni bir shaxsiy hayotini rivojlantirishga sabab bo'ladigan bir suhbatlar qilishadi. Ham dinini, ham dunyosini rivojlantirishga sabab bo'ladigan suhbatlar qilishadi. Mana shunday suhbatlarni soatlab tinglasangiz ham hech qachon vaqtingizga keyin achinmaysiz. Chunki siz bu suhbatdan nimadir o'zingizga olasiz. Ammo soatlab faqat g'ibatdan iborat bo'lgan efirlarni ko'rish bilan siz vaqtingizni yo'qotasiz. Gunohga botasiz. Va iymoningiz yanada zaiflashib, yanada qalbingiz o'lib boraveradi. Siz mana shunday g'ibatlarni eshitishga xaris bo'lib qolasiz. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarni varraqlab boshqa g'ibatlarni qidirishni boshlaysiz. Boshqa mana shu g'ibatdan iborat bo'lgan efirlarni qidirishni boshlaysiz. Va natijada sizning shaxsiy hayotingiz ortda qolib ketaveradi. Shaxsiy hayotingiz rivojlanmay, qaytanga orqaga qarab ketaveradi. Bu albatta bugungi kundagi dolzarb muammolardan biri. Alloh taolo asrasin. Bunday efirlar, bunday g'ibatdan iborat bo'lgan soatlab efirlar ko'rishdan o'zimizni imkon qadar tiyishga harakat qilaylik. Bugun biz qanday ahvolga tushib qolyapmiz ijtimoiy tarmoqlarning oqibatida. Aslida ijtimoiy tarmoqlar inson uchun qulaylikdir. İnsan yanada rivojlanish uchun, yanada katta-katta natijalarga erishish uchun foydalanishga moslashgan bir katta qulaylik. Bugun bizga mana shunday imkoniyatlar berilgan. Ammo biz bu imkoniyatdan noto'g'ri foydalanyapmiz va gunohga botib qolyapmiz. G'ibat, fisq va fujurni ko'rish, eshitish bularning hammasi insonni gunohga yetaklaydi va shaytonning maqsadini amalga oshiradi. Mana shu narsalardan imkon qadar ehtiyot bo'laylik azizlar. Harom va nopok narsalarni eshitish bilan ham insonning qalbi xarob bo'ladi. Harom narsalar bugungi kunda nopok narsalar ham avj olmoqda. Ming afsuslar bo'lsinki, behayo hikoyalar, behayo voqealar ham ijtimoiy tarmoqlarda avj olmoqda. Yoki behayo maslahatlar ham avj olmoqda. Bo'lib ham uni ayol kishi yoki bir qandaydir psixolog butun bir auditoriyaga ochiqdan ochiq behayo narsalarni so'zlab o'tiribdi. Axir erkak va ayolning o'rtasida bo'ladigan o'zaro munosabatlar butun bir auditoriyaga aytadigan, bir katta bir auditoriyaga aytadigan narsami? Kimdadir bu masalada qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, uning qabuliga yozilib, shaxsiy o'zidan agar mana shu sohada mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda shaxsiy o'zidan maslahat olish bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Ammo butun bir auditoriyaga tiliga kelgan narsani, erkak va ayol o'rtasida bo'ladigan turli xil munosabatlarni ochiqdan-ochiq behayolarcha aytadigan afsuski qo'shtirnoq ichidagi blogerlar ham ko'payib bormoqda. Alloh taolo bunday narsalarni tinglashdan ham o'zi saqlasin.
Bunday behayo narsalarni tinglash bilan ham qalb o'lib boraveradi. Agar sizning iymoningiz mustahkam bo'lsa, ko'zingizni zinodan saqlasangiz, quloqingizni turli xil fahshlardan saqlasangiz, sizda aslida muammo ham bo'lmaydi. Aksariyat muammolar mana shunday narsalarni ko'rish, ijtimoiy tarmoqlarda kerak bo'lmagan behayo narsalarni tinglash bilan ham kelib chiqmoqda. Bunday narsalarni ham tinglashdan o'zingizni tiying. Axir har birimizni qanchadan qancha yosh bolalarimiz bor. Aksariyatimiz ularning qo'liga telefonimizni berib qo'yamiz. Ular mana shunday sahifalarga kirib qolsa, mana shunday narsalarni tinglab qolsa, bu farzandimizning tarbiyasiga qanchalik ta'sir qilishini hech o'ylab ko'rganmisiz? Alloh taoloning o'zi saqlasin. Shuning uchun dinimiz behayo narsalarni tinglashdan ham qaytaradi. Hech qachon harom va nopok narsalarni eshitmang dinimizga. Hattoki bizning millatimizga, qadriyatlarimizga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan holatdir. Alloh taolo turli xil gunoh ma'siyatlardan o'zi saqlasin. Turli xil ishlardan o'zi saqlasin. Quloqimiz faqat yaxshi narsalarni tinglasin. Qur'on tilovatlarini tinglasin. Yoki yaxshi-yaxshi ma'ruzalarni tinglasin. Insonni qalbini yanada iymonga jo'shqinlantiradigan ma'ruzalarni. Insonni to'g'ri yo'lga boshlaydigan, gunohlardan tiyishga, harom xarish narsalardan tiyishga sabab bo'ladigan ma'ruzalarni tinglasin. Mana shunda Alloh taolo bizga hayotimizga yana fayz, yana baraka, qalbimizni yana iymon nurlari bilan munavvar etadi. Va sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.